Assalomu alaykum qizlar, jonlar, insta do'stlar. Bizlar mana Disneylandga keldik. Наконец-то. Sizlarni qiziqarli sayohat kutyapti. Meni kuzatishda davom eting. Videoni oxirigacha ko'ring. Parkingdan boshlaymiz. Mana biz hozir katta avtoturargohdamiz. Bu yer juda ham keng. Mashinani qo'yganingizdan keyin sektor raqamini albatta eslab qoling, chunki kechqurun mashinani oson topish uchun mashinani oldi qatorlariga qo'yganingiz ma'qul, chunki parkovkadan parkgacha 10-15 minut piyoda vaqt oladi. Krasota. Kirib kelyapmiz, yosh bolalarga o'xshab xursandmizlar. Bolalardan birinchi kursda Disneyga kiryapmiz o'ra. Bu yerda xavfsizlik va chipta nazoratidan o'tdik. Chiptalarni oldindan onlayn olgan ma'qul, shunda navbat kamroq bo'ladi. Bizga chipta kattalarga 70 va bolalar uchun 50 yevrodan tushdi. Disneyland Parij aslida ikki asosiy parkdan iborat. Bizlar esa birinchisi Disneyland parkka kirdik. Ertak qahramonlari spektakl ko'rsatishyapti. Elza va Anna. Odam juda ham ko'p Disneyning ichida. Olishyapti. Uxlagandik. Рабочий kunlar, ish kunlari odam kam desak juda ham ko'p. Mana o'sha mashhur qasr. Spящая красавица qasri. Juda chiroyli, pushti rangda va ertaklardagidek ko'rinadi. Hamma odamlar shu yerda suratga tushishadi. Bu attraksion esa menga o'zigacha yoqdi. It's a small world degan attraksion. Bu yerda qayiqga o'tirib turli mamlakat qo'g'irchoqlarini tomosha qildik. Bolalar uchun bu haqiqiy ertak. Nafaqat bolalar uchun, hattoki kattalar uchun ham bu juda ham qiziqarli attraksion. Hamma o'zini haqiqatan ham ertakka tushib qolgandek his qiladi. Disneyland bolalar uchun juda mos, karusellar, ertak qahramonlari, rang-barang attraksionlar bor. Park ichida do'konlar, suvenirlar, shirinliklar sotiladigan joylar bor. Havoda popkorn va shirinliklar hidi keladi. Bu attraksion esa ertak qahramonlari muzeyi. Bu yerda qayiqda o'tirib, shu ertak qahramonlarini ko'rib sayr qildik. Elza. Jeune novice, il est sage d'être venu à moi. C'est votre premier pas vers le côté obscur. Очень красиво, друзья, вообще. Park sarguzashtlarga boy. Bu yerda mashhur Pirati Karibskого morya degan attraksion bor. Qorong'u tunnel ichida qayiqda suzib, qaroqchilar hayotini kuzatdik. Juda realistik va qiziqarli.
trésor. Vire de bord, ma jolie. Montre-nous ces magnifiques bijoux. On veut des armes comme la roupie. C'est des armes. La ferme, Coudaron. Qui veut des perles et des diamants? Montre-leur la marchandise. Flash uçur dedi. Yo ho, a pirate's life for me. You're un maire. Je suis un pirate et un des meilleurs. Magnifique, je veux dire. Regarde-moi, yo. Plutôt stupide pour un pirate de laisser autant d'or caché ici dans les bois. Azen okutma gitmesi bu amca. Bu attraksion esa eski g'arb uslubida qurilgan. Bu yerda katta tez yuradigan poyezd. Bu attraksion juda tez va hayajonli. Agar tezlikni yoqtirsangiz, albatta sinab ko'ring. İçi judayam chiroyli, qisqazichna hamma yog'i rang-barang, вообще chiroyli. Bolalarni olib kelsanglar bo'ladi. Judayam mazza ekan bolalarga. Park ichida ovqatlanish joylari juda ko'p, fast food restoranlar ham bor. Narxlari biroz qimmat, shuning uchun ovqatni o'zingiz bilan olib kirganingiz ma'qul. Kechqurun esa eng chiroyli qism boshlanadi. Qasr oldida shou, yorug'lik, musiqa va feerverklar bilan juda chiroyli tomosha namoyish etiladi. Bu haqiqiy ertakdek tuyuladi. Bizning oilamiz uchun Disneyland Parijdagi bir kunlik sayohatimiz nihoyasiga yetdi. Biz uchun bu sayohat qiziqarli, hayajonli va unutilmas sayohat bo'ldi. Agar siz ham Parijga kelsangiz, albatta Disneyland Parijga tashrif buyuring. Bu joy nafaqat bolalar, balki kattalar uchun ham haqiqiy ertak olami. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sayohatlarda ko'rishguncha.